Demak, kimlar o'zini o'ldiradi? Ruhiy hasta odamlar o'zini o'ldiradi. Qalbi buzuqlar, masalan, qalbi hasta bo'lgan odamlar o'zini o'ldiradi. Vasvas bo'lganlar o'zini o'ldiradi. Shuning uchun ota-onalar farzandlarini doim kuzatib turishlari tarbiya qilib belgilab qo'yildi. Doim nazoratga olish kerak. Ayniqsa bolalarni shunaqa nozik vaqtlari bo'ladi. O'sib balog'at yetish holati. O'sha holatda ota-ona nihoyatda farzandga ehtiyot bo'lish kerak. Ham o'g'il ham qizga. Chunki unda hislar uyg'ongan vaqti bo'ladi. O'zini boshqara olmaydi. Uning tabiati shunday. Ana shu mahalda ota-ona unga yordam berish kerak. Ko'ngliga yo'l topish kerak, masalan, farzand o'zini muammosini ota-onasidan yashirmasligi kerak, sir qilmasligi kerak. Ota-onasiga aytmasa kimga aytadi farzand? Ota-onasidan yashirdimi, demak, u farzandga yordam beruvchi hech kim bo'lmaydi.